Ish ketib qolarkan, ey. Ko'z tegmasin. Ketarkan, ey, akalar, ey. Bo'ladi, bo'ladi. Qattiq to'xta aka. Yana bo'lmasa. Mashalloh, jonivor. Assalomu alaykum o'zbek otlari YouTube kanal kuzatuvchilar. Akalar, bugungi kun barchangizga xayrli bo'lsin akalar. Juma yomi muborak bo'lsin akalar. Inshaalloh Xudo xolisa bugun Fazil akamdan bir ajoyib chiqarilish bo'ladi. Fazil aka, assalomu alaykum aka. Alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Jonivor, jonivor. Fazil aka, endi o'zingiz shola qilib obunachilarga otni ma'lumotini yetkazasiz. Xudo xohlasa, Fardin. Fardin, avvalambor assalomu alaykum. Bizni muxlislar, bizni kuzatuvchilar, O'zbegim otlar YouTube kanalini muxlislari. Endi Xudo xohlasa bugunga Fardin кличка si rekord. Rekord. Rekord deyishimda boisi ham bor. Bu o'ta qattiq jo'naydi. Fardin, dangal. O'zim bir ikki qo'yib yuborib ko'rdim. O'ta semiz. Bunaqa ja nima qilma, och qoringa qantarib, cho'miltirib, nima qilib, nima qildikda. Otni Bo'ldi. bitta pichimini bitta ko'rsataylikda, mana orqa taraflaridan, boshqasidan Boshlarini, ko'rsatsak. aka. Ha. Mana Fardin Jonivorda. Lekin formalari juda kelgan ekan aka. kelgan Fardin. Haqiqiy to'rson orqaga ishlataman desa, orqaga, yakkaga chopaman desa, yakkaga. Bo'ldi. Fardin, o'tgan safargi chiqarilish bo'yicha aytib ketaylik. Geroyda. O'tgan safar Geroyda chiqardik, talash bo'ldi, o'ta darajada talash bo'ldi. Endi to'g'risi haligi bitta ikkita o'nni yo'q bolalar aloqa chiqishadi, unda ketdi, unda ketdi qilib 500 ming zakalat tashlab qo'yadi, yo boshqa qiladida. Baraka qilib keyin telefon olmay qo'yapti. Unaqalarni to'g'risi kutmaymiz. Telefon qilishini keragi yo'q, to'g'risi. Реальный odam telefon qilsa maza qilib gaplashamiz, mardga mardcha. Albatta. Ertaga ertagini to'g'risi o'zimiz nima qilib beramiz. Bo'laveradi, To'g'risi endi Fazil. Fardin maqsad sotishda sotamiz. O'shaning uchun kam so'rasa ham naqd pulga so'rasin, haligi bizni savdomizdan qo'yib nima qilib qo'ymasin. O'shaning uchun Xudo xohlasa biz bergan narsa o'zi puli bilan ketadi. Fardin pulini o'zi olib ketadi. Dangal. Biz uni pulini olib qolib, otni nimasini bermaymiz. Xudo xohlasa Fardin bu otimizga rekordga qaytamiz. To'rtala oyog'i ham taqalandi. O'zimiz taqaladik. O'zim yangi o'rgamchik taqalab qo'ydim, chiroyli qilib qo'ldan kelganicha. Yaxshimikan aka? Bo'ldi, bo'ldi. Mana Faqat tishlari tishlari ham ham yaxshi aka. Законный mana. Qora tishlari ham полный turibdi mana. Qara jonivor. Mana. Ko'rsatib qo'ychi. 6 yashar dot. Xudo xohlasa Xudo 6 yosh. ha, Yoshda 6 muammo yashar. yo'q aka. Xudo xohlasa umuman muammo yo'q. Bo'laveradi aka. Buni Lekin jonivor yaxshi narsa ekan, ko'z tegmasinchi. Fazil aka, endi buni bir to'qib ham ko'rsatib ha, bitta qo'ying, egallab aka. Fardin minib chiroyli qilib ko'rsatamiz-da. Ko'z tegmasin. Fazil aka formalari joyida ekan, ko'z Fardin tegmasin. doimgidek chiroyli qilib pardozini qilib olamizda. Albatta Bitta aka. elga ko'rsatib qo'yamiz. Olgan odam ham misol o'ylashi mumkin-da, bu ot egallatami, u apaypaq taqtiradimi, yo bir ayil tortganda tepinami, irg'ib yuboradimi deyishi mumkin-da. Albatta aka. O'shaning uchun endi qo'ldan kelgancha chiroyli qilib qarchig'aylarni yalang'och qilib tashlang deyapti. O'sha taraf to'g'risi bizga sal haligi o'zimiz ishda bo'lib qolyapmiz, u yoq bu yoqda rolda bo'lib qolyapmiz, olib berolmayapmiz. Albatta. Fazil Yog'i yaxshi ichmoqni, ichmaydi, orqa tomonni sal tortib olasiz o'zingizga. Bo'ldimi? Necha tortib qo'ysangiz bo'ladi. Bo'ladi. Yoshi 6da. Laqabi rekord. Кличка rekord. Bo'ylarini 1.55 dedingiz aka. Bo'yim 1.55. Buni zotini aytib o'tib ketdik aka. Fardin zoti чисто qorabayir. Xudo xohlasa biz ishonchli yaxshi polvon akalardan oldik otni. Endi buni qayerdan olinganini qizig'i yo'q. Albatta. Birinchi o'rinda ish berish kerak ot. To'g'ri aytasiz. Haligi zo'r yerdan olinib ish bermasa, nima yomon. Amerikadan kelami, Polshadan kelami, bo'lmasa bir tag'ora go'sht-da. Albatta aka. Bundan ko'ra dangal tars tars ishni qilish kerak. Xo'p, Topadigan Fazil aka, Xudo xohlasa ustiga chiqasiz aka. Aha, videomiz icha uzoqroq, zerikarli bo'ladigan bo'lsa, ammo ming bor uzr. Evet, jonivor. Fazil aka, ko'z tegmasin, ustiga chiqsangiz ham bir dunyo ekan, ha? Haga. Ko'z tegmasin. Ish ketib qolarkan, ey. Bir jo'naganda. Aka. Chang o'tib ketdi jonivor. aka. Endi ozgina changni ko'tarib olsa yaxshi bo'lardi. Baribir Yo'q. yomon ketib qoladi jonivor. Qattiq jo'nab qolar ekan aka. Shu mashinani o'tkazib yuboraylik, keyin chang ozgina ko'tariladi keyin. O'zingiz kelgan joyda yana ma'lumotlarni beraverasiz. Otda bitta bosishlarni olib qo'yaylik mana. Bo'ldi aka. Yurgizib yuboringchi. Qaytaraverasiz. Ko'z tegmasin. Hardin bu chopqandan keyin kelib titrab, o'ynoqlab nima qilmaydi. Aha, Milti to'g'ida chopib ketyapti bo'lsa ham shunday to'xtaydimi? bo'ldi. Darrovda o'zini bosib mana. Lekin ketganda joni chiqib ketadi ot. Jonivor qattiq ketar ekan. Ha. Fazil aka, birorta nima narsa kerak bo'lsa, hammasi bor Xudo ekan xohlasa bunda. hardin maza qilib chopib o'ynaydigan ot. Bo'ldi. Uloqlarda ham maza qilib Menga chopib beringchi buni aka. mana barin. Buni bu yoqqa qo'lga olib ko'ramiz. Endi haligi el ham so'rab qoladi-da, oldi ochiq, yopiq deydi. Albatta. Chiroyli qilib. Oldi formalarini ham ko'rsatib bering minganingizda. Fazil aka, xudo xohlasa 7 ishda tana joni uloqlari joyida. Hamma yo'g'i bardin garantiyasi beraman, hozir aytib o'tdim. Bardi orqa chatqalarni ko'rsataylik-da. Bo'ldi aka, yurgizib yuboring-da. Qani. Qancha ketarkan ey akalar ay. Bo'ladi, bo'ladi. Aka. Tormozlar ham bezo ha. Qattiq to'xtar ekan. Yana bo'lmasa. Sakallar bormi? Ozgina changi tozon bo'lib ketdi. Videomiz xiralashib qolayotgan bo'lsa uzr so'rab o'tamiz aka. Endi bardi shunchalik bo'ladi-da bitta otchi. Albatta. Fazil aka, endi ozgina chang ko'tarilib olsa, buni narxlarini ham aytib qo'yasiz o'zingiz aka. Ha, akalar. Bol, jonivor, bol. Bo'ladi aka. Baridan narxiga kelaylik otda. Albatta aka. Otni narxini yaqin qo'yaman. 3900 dollar kam bor. 3900 dollar Ha, kami bor. Kelishadigan joyi bor aka. Rekord. Chopishi ham, Hamma o'zi yo'q. ham, xulqi ham, hamma taraflama rekord qo'yadi. Bo'ldi. Akalar, videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Alloh Alloh qochib so'radi to'g'ri baridan, to'g'ri. xudo xohlasa. Olgan odamga ham xudo xohlasa законный bo'ladi bu. Bo'ldi aka. Akalar omon bo'lasiz. Ot oldim deb elga osh beradi. Bo'ldi aka. Xudo xohlasa otda rekordi bo'ladi bugun.